Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? Bugun men yana Xafar Dursi metrosiga keldim. Xo'p, ko'p turganlarning bugun tavr deyarli bitib qoldi, fasad qismlari. И sizlarga bugun shu sitining bir ko'rinishini asosan bomini ko'rsatib o'taman. Bomi ancha ko'tarilib qo'ydi. Kecha qor yoqqan, o'sha qorlar erishib boshlab deyarli tugab qoldi ham. Bu yerga kamera o'rnatib qo'yibdimi? Oldin ko'rmagandim. Kamera tushibdi bu yerga. Salom. Bomi.
Bu Asaka Bank'tiki aloqa bank, bunisi Sanoat qurilish bank binolari. Tam ichkaridan bir o'tib ko'rsataman City'ni. Umumiy ko'rinish hozirgi bo'lmaydi shu holatda. Oldincha e'tibor berib qaramabman. Aloqa bankni binosida nechinchi etaj ekan? Kuzatuv maydoni qilingan ekan ana shu. Toshkent shahrini kuzatsalar bo'ladi. Kuzatuv maydoni.